bosh miya ichki qon bosimini oshishini quyidagi kompress yordamida davolash mumkin. Teng miqdorda kamfora moyi hamda kamfora spirti dorixonada mavjud. Aralashtirilib, paxta bilan boshga yaxshilab surkaladi. So'ngra yelim xaltacha bilan bosh bog'lanadi. Muolajani dam olgan vaqtda bajargan ma'qul. 2 soatdan so'ng yechiladi. Noxush hidni shampun bilan yuvib ketkizish mumkin. Muolaja 10 kun bajariladi. Bundan tashqari, muolaja sochdagi qazg'oqlarni yo'qotishda ham ancha yordam beradi.